Uchrashuvda qizil burchak g'alaba qozondi. Chiqazma. Болевой harakat. Gilamga taklif etiladi. Utishash. Bo'yinga ket, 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 ket. Oyoq chiqarma, chiqarma oyoq, oyoq tiq. Atak. Amirjonov Yoqubjon qizil burchak, Davletbayev Ramazan ko'k burchak. Sportchilar, ushbu bellashuvda bo'sh surilgan qizil burchak g'olib. Tayyorlanib tursin. Muhammadamin Aziz Habibullayev. Qizil burchak, Hoji Akbar Muzaffar.